O'zbekiston va Xitoy qo'shma arxeologik ekspeditsiyasi uzoq yillardan beri samarali ishlar olib bormoqda. Jumladan Samarqand viloyatida, Surxondaryo viloyatida ko'pgina arxeologik yodgorliklarda qazishma ishlarini olib bordik. Joriy yilda Chinortepa arxeologik yodgorligini o'rganyapmiz. Chinortepa yodgorligini biz 2019-yilda aniqlaganmiz va ro'yxatga kiritganmiz. Bu yil Chinortepa yodgorligining shimoliy va janubi g'arbiy qismlarida joylashgan qabristonlarni aniqladik va ochdik. U qabristondan 30 ga yaqin qabrlarni ochib o'rgandik va bu qabrlar antik va ilk o'rta asr davrlariga tegishli bo'lib chiqdi tadqiqotlarimiz natijasida. Hozirgi vaqtda Chinortepa yodgorligining shahriston qismida 2 metrga 10 metr qazishma joy belgilab ishlarni davom ettiryapmiz. Bu qazishma joyimiz asosan 3 ta qatlamdan, o'rta asrlar, antik va bronza davr qatlamlaridan iborat. Bu qatlamdan Kushon davriga tegishli arxitektura qoldiqlari aniqlandi. Biz Chinortepadagi arxeologik ekspeditsiyamiz davomida juda katta arxeologik materialga ega bo'ldik. Shunisi alohida e'tibor berish kerak, bu materiallar turli davrlarga oid. Bu yerda bronza davri, Kushon davri va o'rta asrlarga oid ham materiallar chiqdi. Misol uchun o'zingiz ko'rib turganingizdek, bu yerda turli xil idishlar, sopol idishlarning bo'laklari bor. Bundan tashqari butun holda chiqqan arxeologik topilmalar, misol uchun qo'limdagi ko'za, ikki dastali ko'zacha, bu antik davrga tegishli bo'lib, buni 3-chi Chinortepa shahristonida olib borgan qazishmalarimiz davomida aniqlandi. Samarqand davlat universiteti talabasi, hozirgi kunda O'zbekiston Xitoy qo'shma arxeologik ekspeditsiyasi tarkibida Surxondaryo viloyatidagi Chinortepa yodgorligida qazishma ishlarida faol ishtirok etyapman. Arxeologik qazishma ishlari men uchun juda katta amaliyot va ko'nikma o'tkazish uchun xizmat qilyapti. Bu arxeologik ekspeditsiyada ishtirok etganimdan juda xursandman.